Assalomu alaykum, hurmatli Shuhratbek Qo'shoboyevich. Men Qahramon Sarimsaxman, xalq deputatlari Shahon tuman kengashining deputatiman. Mana kecha o'tkazgan yig'ilishingizda shu men qatnashib, barcha topshiriqlaringizni berdingiz. Biz shu topshiriqlarni o'rganish jarayonlarini o'tkazdik bugun bir guruh deputatlarimiz bilan. Shu joylarga borib, mana kecha sizga katta-katta va'dalar berishgan edi. Juda ko'p joylarda tuman hokimlari hammadan bitta-bitta so'rab chiqdingiz. Maktabing tayyormi? Qanaqa imkoniyating qanaqa? Kamchiliklaring bormi? Agar ochish kerak bo'lsa ochamiz, ochmaslik kerak bo'lsa ochmaymiz degan fikrlarni bildirganingizda ham hech kim shunga endi albatta viloyat hokimining qarorini juda ko'pchilik ma'qullaydi, chunki farzandlaringiz uchun siz ham talashib tortishyapsiz, kurashyapsiz. Lekin ta'limda rahbarlari shu ancha-muncha kamchiliklar bor ekan, bugun ko'rinib qoldi shu narsalarni sizga aytishmadi. Juda ko'p maktablarimiz tayyor emas ekan. Biz borib o'rganganimizda mana 67-chi, 55-chi, 54-chi, 29-chi, 12-chi maktablarni borib o'rgandik. Direktorlar aytayaptiki, bizga kechroq aytildi. Biz kechasi bilan 6-chi kuni suvlarimizni tutgan edik, isitish tizimidagi suvlarni. Mana yana suv to'ldirib, maktabni isitish holatiga kelguncha 2-3 kun vaqt kerak edi. Ba'zi direktorlarimiz aytdiki, biz buni tumanimizda ta'limda rahbariga aytgan edik, lekin shu narsani viloyat hokimiga aytmadi degan gaplar bo'lyapti. Endi buni to'g'ri tushunasiz, maktab direktorlari to'g'ri aytishga ijorat bo'lishadi, tortinishadi yuqoridagi rahbarlar turganiga, lekin sizga to'g'ri ma'lumot berish kerak edi. Bular ta'limda rahbarlari, hokimlari sizga to'g'ri ma'lumotni berish kerak edi. Bugun biz shu narsaga bir amin bo'ldikki, 2-3 kun bo'lmaganda yo 4 kun, 5 kun vaqt bor ekan. Hurmatli Shuhratbek Qo'shoboyevich, mana sovuq juda ko'p xabarlar kelyapti. Anomal sovuqlar bo'yicha internetdan mana olyapmiz. Ota-onalarni ham shu o'ylantirib qo'yapti-da. Bugun maktab direktorida davomat bo'lmasligi bu uni aybi emas, bugun ota-onalar jo'natmayapti. Ba'zi joylarimizda isiyotgan maktablarimiz ham bor, lekin o'shanda ham bolalarimiz kam, o'quvchilarimiz. Endi sizdan iltimos bo'lar edi, asosiy sabab 3-4 soatlab elektr energiyada uzilish bo'lyapti. Qaysi maktabga boradigan bo'lsak, elektrni ta'minlab beringlar, biz ishchini tizimini chiroyli qilib turib isitib, keyin davomatni o'zimiz talab qilib olamiz, deyapti o'qituvchilarimiz. Mana bugun shu narsani biz ko'rdik, sizdan iltimos qilgan bo'lar edik, ta'limni rahbarlari ham o'sha sizga xolis chiroyli qilib turib shu kamchiliklarni yetkazib tursa va 3-4 kun shu ruxsat bersangiz, agar shu 3 kun yo 4 kunlik ichida dushanba kungacha maktablar o'zini bir holatiga tushib, isitish tizimini yaxshi holatga keltirib, ota-onalar ham bir kallasini bir joyga qo'yib, mana dushanbadan maktab boshlanar ekan degan bir fikrga, chunki ota-onalarning ham o'zlarining tayyorgarligi bo'lish kerakda maktabga bolalarni jo'natish uchun. Shunga elektr ta'minotidagi uzilishlarga yordam berishingizni iltimos qilamiz.